Hurmatli ota-onalar, juda ham uzoq kutgan paltolarimiz yetib keldi. Ko'ringlar, bardoviy rangdagi bo'lgan 5 talik shapkasi. Shapkasi ham даже razmerda bo'ladi. Ko'rasizlar, kattayib kichikaytirsa bo'ladi bemalol. Shapkasining o'zini sumkachasi bor. Shapkasi, sumkachasi, oyoq kiygan kalgotkasi hamda qarang, palto, sarafanchik и водолазка. 5 talik narsamiz hozirgi paytda sarafanchik bilan водолазкani bemalol kiyib yursa bo'laveradi. Ko'ryapsizlar, etaklari ham juda ham ajoyib ishlangan, 3 qavat astari bilan. Bu paltoni o'zi ko'ringlar, mana mexi ham olinadi. Mexsiz kiyib yursa ham bo'ladi, mexi bilan kiyib yursa ham bo'ladi mana. Juda ham chiroyli narsalar. Narxini kimga qiziq bo'lsa, plyus belgisini qoldirib kelsanglar, sizlarga albatta javob beramiz.